Allo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mushtaribonu, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Hozir gapiravering, bo'ldi, bo'sh bilan. Ha, bo'ldi, judayam yaxshi. Unda oldin shovqin eshitilganiga biroz bandmisiz deb o'yladim. Mushtariboni, ismim Go'zalbegim, Qalb satrlari loyihasidan sizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Bugungi shukrona kuningiz, 18 yoshli oltin bahoringiz va zafarli qadamlaringiz muborak bo'lsin avvalambor. Rahmat. Mushtaribonu, bugun sizni jonidan ortiq ko'radigan, har bir bosgan qadamingizdan kuch oladigan va yutuqlaringizdan g'ururlanadigan eng aziz insonlaringiz bizga murojaat qilishgan. Agarda imkoniyatingiz bo'lsa, tinchroq joyda gaplashsak yaxshi bo'lardi. Sizga tabriknomalarini, dil izhorlarini yetkazib qo'yishim kerak. Judayam yaxshi. Kimdan bo'lishi mumkin o'zi, Mushtaribonu? Bugungi tavallud ayyomingiz bilan mana shunday syurprizli qilib qaysi yaqin insonlaringiz, dugonalaringiz, do'st yorlaringiz tabriklashi mumkin? Ayollar bo'lsa kerak. Yana kimlar bo'lishi mumkin? Taxmin qilib ko'ringchi. Oyijoningizlar? Ayam, dadam bo'lsa kerak. Aha, judayam yaxshi. Tabriknomalarni dadajoningiz Kamoliddin aka, duogo'y va mehri daryo oyingiz Gulnoza opa yo'lladilar. Ertalabdan chiqib ketibdi, tabriklay olmadik, iltimos, endi bizni dil izhorlarimizni yetkazib qo'ying deb bizga saharlab qo'ng'iroq qilgandilar, Mushtaribonu. Ha, rahmat. Undan tashqari ukalaringiz Zafarbek hamda shiringina singillaringiz Munisa bonu va Dilxumor nomlaridan ham tabriknoma yo'llangan. Agarda endi ijozat bersangiz, ularni sizga atalgan maxsus dil izhorlarini o'qib eshittirsam. Judayam yaxshi. Bizning ko'z nurimiz, jonimizdan aziz qizimiz Mushtaribonu. Bugun sening hayotingda juda muhim va mas'uliyatli sana. 18 yoshga to'lding. Bu kun nafaqat sening, balki biz ota-onang uchun ham cheksiz quvonch va baxt kunidir. Xuddi kechagidek mittigina bo'lib xonadonimizga fayz va nur olib kelgan eding. Bugun esa oqila, go'zal, aql idrokli va munis bir qiz bo'lib voyaga yetganingni ko'rib, qalbimiz g'urur va ilohiy shukronalikka to'lmoqda. Mushtaribonu, isming kabi hayotimizni har doim baxt yulduzi kabi yoritib kelasan. Sening tabassuming, samimiy kulgung va mehrga to'la qarashlaring biz uchun dunyodagi eng katta boylikdir. Qizim, 18 yosh bu katta hayot bo'sag'asi. Bu yoshda sening oldingda cheksiz imkoniyatlar, baland marralar va go'zal orzular eshigi ochiladi. Biz sening har bir qo'ygan qadamingga, aql idrokingga va qalbingdagi ezgulikka to'liq ishonamiz. Hayot yo'lingda har doim faqat yaxshi insonlar hamroh bo'lsin. Orzu qilgan barcha marralaringga erishgin. Qaysi kasbni, qaysi yo'lni tanlamagin, sening muvaffaqiyating va baxting bizning eng katta orzuyimizdir. Unutma, sening orqangda har doim seni jondan ortiq yaxshi ko'radigan, har bir yutug'ingdan quvonadigan va seni har qanday vaziyatda qo'llab-quvvatlaydigan ota-onang bor. Biz sening boringga shukr qilamiz va sen bilan cheksiz g'ururlanamiz. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, jonim qizim, deya dil izhorlariga yakun yasabdilar Mushtaribonu. Rahmat sizga. Sizni ham ota-onangizga tashakkurnomalaringiz, dil izhorlaringiz bo'lsa eshitamiz, chunki bu suhbatimiz yozib olinyapti. Tarixga muhrlanib qoladi Mushtaribonu. Men ularni yaxshi ko'raman. O'ta ko'p qanaqa bo'lsa, Ota-onangiz ham sizni judayam yaxshi ko'rar ekanlar. Qizim, qoshing bilan ko'zing meniki. Goh shirin, goh achchiq so'zing meniki. Shukrona aytaman boringga takror, yaxshimi, yomonmi, o'zing meniki, deya she'riy parchalari ham bor Mushtaribonu. Mushtaribonu, Qalb satrlari loyihasidan ham bugungi 18 yoshli go'zal bahoringiz bilan yana bir bor biz ham tabriklaymiz. Ilohim, bunday yoshlarni ko'pini ko'rib yuring, 100 yoshlar bilan yuzlashib yuring. Joning omon.